assalomu alaykum youtube kanali obunachilari qishloq xo'jalik agregatlari qiziquvchilari mana hozir bir yuz yetmish motorli yetti ot kuchli motobloklarimiz uh, assortимент qilib terib qo'yganmiz mana ko'rishlar mumkin hammasini hozir buni birboshdan tushuntirib eteaman holatiga qarab narxlari bilan frezalari kompleklari hammasini hop mana ko'rib turgan uh, motobloklaring bir yuz yetmish motorli 7 yet ot kuchli mana yettiot kuchli statorli motoblok bo'ladi bularimiz akkumulyatorli farali va katta balonli shuning uchun motoblokai eng zo'ri eng sifatlisi mana shu hisoblanadi mana akkumulyatorlarni ko'rib turibsizlar chiroyli qilib montajlarigacha qilib qo'yganmiz bularimizda ho baloni eng kattasi bo'ladi широкий balon bo'ladi mana markasini ham ko'rib turibsizlar to'rt yuzga o'n bo'ladi sifati eng zo'ri mana shu bularimizni komplekgida nima bor komplekida to'r qatorli frezalari bo'ladi svechalari вozduхlari filtrlari hamma yog'ini ko'rib turibsizlar holati juda zo'r ularimizni ho'p mana statorni ham alohida ko'rsatib O'tay mana statorlarigacha ko'rishlaring mumkin akkumulyatorlari komplegida mana somkachalari ключlarigacha bor mana svecha ключ aтверка ikki xil uch xil kлючhlarigacha bo'ladi firmasi eng zo'ri mana shu bularimizda xo'p zavodskiy defektiga olti oy yetti oy bir yilgacha garantiya beriladi xo'p akkumulyatori слабый deydiganlarga akkumulyatorlari bir yil ikki yil bemalol zavod qilaveradi agar buni qo'shimcha mana tortib o'tatsalar ham bo'laveradi endi bularimizni narxi besh million besh yuz ellik ming so'm kam ketigini qilib beramiz mana undan olding terilgani bundan kecha terib chiroyli qilib qo'yganmiz endi keyingi yetti ot kuchli motobloimiz farali pokoleniya eng tushib tushib sekin arzoniga qarab borilaveradi xohlaganlaringni tanlab olaverasizlar endi bunimiz farali bo'ladi narxi to'rt million yetti yuz ming so'm kami ketigi bor firmasi faqat kentavrni o'zi komplektida to'rt qatorli frezasi bo'ladi holatini ko'rib turibsizlar ikkovini balonlari bir xil faqat buni balonini sifati zo'r undan keyingi pokoleniya bularniki bo'ladi bularni ham garantiyalari olti oy bir yilgacha заводский defektiga garantiya beramiz endi buni farasi qanday de yonadi deb so'raydiganlarga farasi akalar yurganda yonadi mana kchatarigacha bor kulchatrlarni bitta bossalaring o'tatilgan holatda keyin ishlaydi ho p bularimiz to'rt qatorli frezasi bo'ladi garantiyalarini aytib o'tdim undan keyingisi hop ranglari xohlagan ranglilaridan bor nimani faralikni statrlimiz faqat ko'kidan kelgan buni ham rangi o'ta chiroyli narxi ham juda qimmat emas to'g'risi gap optim narxlarda qilib beryapmiz endi undan keyingisi mana oddiy простой motoblogimiz senchin sen firmaga tegishli mana pasportlarini ham ko'rsatib o'tay oaborotlari motor quvvati hammasi keltirib o'tilgan endi bularimizni hamasida skori ikkita скорый bo'ladi va задний bilan uchta bo'ladi bularimizni ko'rishlaring mumkin oddiyligiga qaramasdan mana balonlari почти bir xil faraliginiki bilan buni ham baloni to'rt yuzga o'n statrlikni balonidan qo'yilgan bularni baloni kattaroq qo'yilgani sababi karobka teparoqda turadi ishlatishlaring yaxshi bo'ladi mazza qilib ishlatasizlar endi buni komplekida buni ham komplegida to'r qatorli frezasi bor e, yoniga qo'shib beriladigan yon, ikkita işte, kalpakchalari ham bor balonga shablon bo'ladigan o'zi ham botib ketmaydi yerda ichida Chop qilishlaringa oson endi bularimizni qangi teppada bo'lsa bunikimiz buniki bunükü mana bu yerda. ishlatishga juda qulay bu akalar narxi to'rt million uch yuz ming so'm baho etilyapti kami ketigini qilib beraman bemalol murojaat qilishlaring mumkin mana ko'rishlarg mumkin karobkasi ham baquvvat sifati вообще şey zo'r endi yani, keyingisi hop yangi простойlarimiz kelgan ya, arzonlari ko'rishlaring mumkin mana to'rt million bir yuz ming so'mligi bor mana motor i firmaga tegishli buni frezasi uch qatorli buni ham sifati zo'r 170 motorli 7 ot kuchli motoon Sprosta balonlari ozgina kichkina xohlovchilarga ya. bu ham garantiyasi 6 oy 1 yilgacha berilaveradi mana agregat tushadigan joylarigacha bor bemalol tortaveradi bularimizni narxi 4 million 100 ming so'm kami kettigini qilib beramiz endi yani keyingi firmamiz mana yangi firma keyin Everest firma narxi 3 million 950 ming so'm juda arzon keldi nimaga arzon chunki <coughs> akalar arzon ekan sifati yaxshi emas ekan deb o'ylamanglar chunki buni sifatiga hamma yo'g'iga ishlatishlaringga bir yilga garantiya beraman bunga ham bemalol yog'ini quyib chiroyli qilib ishlatsalaring ishlayveradi akalar mana balonlari ham juda zo'r yonida qo'shib beradigan kalpaklari ham chiqqan ichidan uni ham qo'shib beraman kelib bemalol murojaat qilaverasizlar akalar keyin buni plyus tarafi men mana shuni olishlaringni maslahat beraman nimagaki bu qolganlarimiz hammasi mexanika mana ko'rib turibsizlar mexanika chunki buni скор urmasdan oldin сепlenи bosib keyin uriladida сепlena qo'yib borsaaring keyin yuradi a bunda bu ular mexanika bu avtomat скор bitta urib qo'ysalaring a mana urdilaring mana yani скор urdilaring urdilaringa ursalaring keyin mana buni bossalaring keyin yuradi bo'lmasa yurmaydi bu narsa bu xavfsizlik jihatidan ham вообще zo'rda endi o'rganadigan odamlarga ham zo'r bu chunki endi o'rganadigan odam qanday bo'ladi bosib oladi mana buni bitta skorga urgandan keyin o'zimda bo'lgan narsani aytib o'tyapmanda bitta skorga urgandan keyin ketadi motoblok olib qochib ketib qoladi a buni endi o'rganadigan odamga zo'r bitta skorni urib oladi xohlasa bossa yuradi bosmasa yurmaydi bosib olgandan keyin akalar mana bu xalasli holatda turganda buni bas, bosib заднийni bosib turib keyin buni bossalaring yuradi yani endi hammasini rasxodi yarim litr juda borsa bir litrga boradi yettitaliklarni rasxodi shunaqa bo'ladi hammasi naгрузka holatda bir litrdan jindi oshib qolishi mumkin mana ko'rishlaring mumkin yangi firmalarimizni ham ko'rsatib o'tdim mana assortimentlari bor hammasidan bormana faraliklarimizi yashilliklari bor <laughs> mana oldinda kelgan ko'rih mumkin bemalol murojaat qilsalaring akalar chiroyli narxlarda qilib berveaman endi manzilimizni aytib o'taman manzilimiz yangi bozor va dang'ira o'rtasida obxodной yo'lda joylashgan mana saxi magazin magazinimizni nomi video tagiga nomerlarimizni qoldiramiz akalar murojaat qilsalaring chiroyli narxlarda qilib endi bu aytib o'tgan narxlarim hammasi motoblokni o'zini narxi dastavka xizmati bor lekin bundan tashqari bo'ladi chunki agar ichida bo'ladigan bo'lsa jinni qo'shiladi chunki holatiga qarab ish qilaveramiz bemalol murojaat qilaverasizlar e'tiborlaringiz uchun rahmat